Assalomu alaykum, sport xabarlari kanaliga xush kelibsiz. Bu yerda o'zbek va jahon futboliga oid eng so'nggi xabarlarni bilib olishingiz mumkin. Biz esa boshladik. Messining dushmanlari top 5. Stadion o'z futbol olamidagi eng mashhur shaxslardan biri Leo Messini juda yomon ko'ruvchi va buni hech kimdan yashirib o'tirmaydigan futbolchilar bilan qisqacha tanishtirib o'tadi. Royston Drenthe o'z tengqurlari ichidan barchadan bir bosh baland ko'ringan, kelajakda super yulduz bo'lib yetishishi taxmin qilingan Drenthe'ni ko'pchilik unutib ham yuborgan bo'lsa ajab emas. Lionel Messi va unutilgan futbolchi o'rtasidagi kichik janjal ko'pchilikning yoddan ham ko'tarilib ketganiga qaramay, Drenthe xalqamon undan xafaligini yashirib o'tirmoqchi emas. Qahramonimiz o'zining birinchi El Clasico'sida yo'q, Leo bilan to'qnash keladi. Murabbiy tomonidan argentinalik futbolchiga bo'sh zona qoldirmaslik vazifasi bilan maydonga tushgan Drenthe kurashga qo'shilib ketadi. Birinchi bo'lim so'ngiga yaqinlashganda Leo jahl ustida gollandiyalik futbolchini bir necha bor negro deb mazax qiladi. Uchrashuvning bosimi sababli avvaliga Drenthe bunga e'tibor qaratmaydi, biroq ikkinchi bo'limda darrov u bilan orani ochiq qilish maqsadida yaqinlashadi. Yaxshiyamki uning jamoadoshlari vaziyatni chigallashtirishmaydi va Drenthe'ni hovurdan tushirishga muvaffaq bo'lishadi. O'yindan so'ng Royston ommaviy axborot vositalariga bo'lgan voqeani batafsil so'zlab beradi. To'g'ri, Leoning irqchilik kayfiyatida aytilgan so'zlar uchun tanqid qilishadi, biroq bu vaziyat tezda unutilib ketdi. Ayni damda top klublar radardan chetda qolgan futbolchi o'zining Marca nashri uchun bergan so'nggi intervyusida Leoning undan uzr so'rashini kutayotganini aytib o'tdi. Messi keyinchalik jurnalistlar tomonidan ko'p bor shu mavzuda savol kelib tushganiga qaramay, vaziyatga oydinlik kiritishni istamadi. Alvaro Arbeloa yana bir Real futbolchisi va yana El Clasico'dagi qisqa tutashuv. Leo o'zining asosiy raqiblari bilan bo'ladigan uchrashuvlarda ko'pincha janjal markaziga tushib qoladi. Shunday bo'lsa-da, Arbeloa bilan bog'liq vaziyat biroz o'zgacharoq. Arbeloa va Messi uzoq muddat bir-biriga qarama-qarshi maydonda to'p surishgani bois, ular o'rtasidagi keskin to'qnashuvlarga hech kim ortiqcha e'tibor qaratmaydi. Shunday bo'lsa-da, 2013-yildagi Ispaniya Kubogi yarim final uchrashuvidan so'ng kutilmagan holat kuzatildi. O'yin davomida o'ziga nisbatan qo'pol harakat qilgan Alvaroni Leo avtoturargohda kutib turadi. Qirollik klubi futbolchisi unga yaqinlashgach, kurakda turmaydigan so'zlar bilan uni haqorat qiladi. Arbeloa professional futbolchi sifatida janjaldan qochadi. Vaziyatni suratga olishga muvaffaq bo'lgan jurnalistlar ertasi kuni yo'q, vaziyatni turli talqinda yoritishni boshlab yuborishadi. O'sha janjaldan so'ng ko'plab futbol mutaxassislari 6 ta oltin to'p egasini tanqid ostiga olishadi. Darhaqiqat, maydon ichidagi qarama-qarshiliklarning barchasi maydonda qolishi lozim. Oradan 7 yil o'tganiga qaramay, yaqindagina Arbeloa o'z intervyusida Messi bilan hisob-kitob qilishini va uning faoliyati yakunlanishini sabrsizlik bilan kutayotganini ma'lum qildi. Pepe bugungi ro'yxatimizdagi 3-chi Real futbolchisi. Pepe'ni juda yaxshi taniysiz. O'zining qo'pol o'yinlar bilan omma e'tiboriga tushgan Pepe'ga ortiqcha ta'rifning hojati yo'q. Bejizga portugaliyalik himoyachini aqldan ozgan laqab bilan siylashmagan. Messi va Pepe o'rtasidagi to'qnashuvlar odatiy tusga kirgani bois, ko'pchilik maydondagi kichik detallarga e'tibor qaratmaydi. Shunga qaramay, Ispaniya Kubogidagi o'zaro to'qnashuv chog'ida teletranslyatsiya xodimlari futbolchilar o'rtasidagi kichik dialogni lablar qimirlashiga ko'ra aniqlashga muvaffaq bo'lishadi. Pepe: sen meni ko'rishing bilan qaltirab qolasan. Messi: sen men Real darvozasiga kiritgan gollarimni aks etuvchi barcha suratlarda borsan. Leo tomonidan berilgan javob yuzingizda tabassum uyg'otishi turgan gap, biroq Pepe bundan g'azablangan ko'rinadi. Oradan 10 daqiqa o'tib, himoyachi Atayin Messining qo'lini bosib o'tib ketadi. O'sha uchrashuvdan beri bu yigitlar bir-birini ko'rishga ko'z yo'q dushmanlarga aylanishgan. Mauro Icardi: barchangiz Mauro Icardi, Vandanara va Maxli Lopesdan tashkil topgan sevgi uchburchagi haqida xabardorsiz. Icardining do'stiga qilgan xiyonatiga Messining nima aloqasi bor deb o'ylayapsizmi? E'tiborlisi shundaki, Leo Icardidan jabr ko'rgan Maxining eng yaqin do'sti hisoblanadi. Bu futbolchilar o'z vaqtida Barselonada birga to'p surishgan. Vanda va Mauro Maxini farzandlar bilan aloqasini uzib qo'yishgach, Leo darrov eski qadrdonni yoqlab chiqdi. Barchamiz Messining Argentina terma jamoasiga ta'sir kuchi qanday ekanligini yaxshi bilamiz. Shu sababli aynan Messi Icardi uchun terma jamoa eshiklarini 10 yildan beri yopib kelayotgani tushunarli holat. Zlatan Ibrahimovich: faqat Zlatangina Messini bir vaqtning o'zida maqtashi va uni yer bilan bitta qilishi mumkin. Qaysidir ma'noda Zlatanning faoliyatidagi eng katta omadsizlikka Lionel Messi sababchi deya olamiz. Aynan argentinalik futbolchi sababli Barcelona Ibrahimovichdan voz kechadi. Bunga chidab tura olmagan Zlatan bor kuchini tiliga yig'di va Messiga qarata ishga solishni boshladi.
Uning Leo haqida aytgan eng mashhur iqtiboslaridan birini e'tiboringizga havola qilamiz. Gvardiola juda ajoyib murabbiy, biroq o'g'irt qo'rqoq Leo uchun meni qurbon qildi va buni o'zimga aytishga jur'at eta olmadi. Argentinalik futbolchi Pepga uy hayvondek muomala qiladi. Aynan Leoning aytgan so'zlari jamoa uchun birinchi raqamli. Pep esa doimo chetda barchasini tinglab o'tiradi. To'g'ri, uning bir nechta oltin to'plari mavjud, biroq men avtomatdan konfet xarid qilish uchun stolga chiqishim shart emas, degan Zlatan. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar aynan shulardan iborat edi. Agarki kanalimiz sizga yoqqan bo'lsa, ushbu videoga like bosing va tezda kanalimizga obuna bo'ling. Biz esa ishlashda davom etamiz.